Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve na'ûzu billahi min şurûri enfüsinâ ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fele mudille leh ve men yudlilhu fele hâdiye leh. Ve neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûlühü emmâ ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in siretlerini örgençliğinde keyingi dersimizi başlayınız. Avvalgi suhbatlarımızda Araplarının asıl vatanı bo'lgan Yemen'ge Yahudilerini kirib gelişliği, Nasrani dinini kirişliği, hem de ahirgi suhbatımızda Habeşlerini kirgenliği hakkında suhbat kıyam bulduk. Araplar İbrahim aleyhisselam şeriatı da tavhidde durarkenler, Huzo'a kabilesi Mekke'ni egallaganlaridan keyin Huzo'ning sayyidi Amr ibn Luhay Arab jazirasiga birinchi bo'lib shirkni olib keldi. Abrohaning askari, Abrohaning o'zini Alloh taolo o'zining bir ilohiy mo'jizasi bilan halok qildi. Abroha va uni bilan kelgan qo'shni hammasi halok bo'ldi, lekin Yamanda baribir Habashlarning hukmronligi davom etardi. Chunki Abroha Yamanga o'zini o'g'li Yaksumni qo'yib kelgan edi. Yaksum Yamanga hokimlik qilib turdi. Ajali yetib vafot qilganidan keyin uni o'rnini Yamanni taxtini Masruq ibn Abroha, Yaksumning ukasi egalladi. Masruq ibn Abroha Yamanga hokim bo'lib turgan paytida asli Yamanlik bo'lgan, Robiyat ibn Nasrning zurriyotidan bo'lgan bir yigit zohir bo'ldi. Sayf ibn Ziyasin ismli yigit edi bu. U o'zini qavmini yerini Habashlar egallaganligi ularının üstünde baskınçılarının hükümran bulup durganlığından bir narazı olup, ana şu baskınçılarının özünü yerden haydab çıkarışı hakkında köp fikir kıldı. Onu aklı Şam'a, Kayser'den yardım soruşluk gündedi. Şam'a vardı, Kayser'e uçuradı. Lekin özü Nasrani dini de bulganlığı üçün, Nasrani dini de bulgan Habeşler'e karşı Sayf ibn Ziyad'a yardım bir şey koklamadı. Çünkü uyan Nasrani dini de, Yemen'ni bosib turgan Habashlar ham Nasroniy dinida. Shunda Sayf ibn Ziyazin o'ziga o'xshagan arab podshohlaridan birortasiga uchrashib kelganini tushundi, Iroqqa qaytdi. Xironing podshohi Nu'man ibn Munzir oldiga borib, undan Habashlarni Yemandan haydab chiqarishlikka yordam berishini so'radi. Nu'man ibn Munzir mana o'zi asli Yamanlik bo'lgan, uni bobolari Iroqqa, Xiroga qarab ko'chib borgan edi. Nu'man ibn Munzir katta podshohlardan edi, arablarning orasida. U Sayf ibn Ziyazinga aytdiki, "Meni mulkim va qudratim Habashlarni yengishlikka yetmaydi. Men senga yordam bera olmayman. Lekin har yili men bir marotaba Kisroni ziyorat qilishlikka boraman. Forslarning podshohi Kisroni ziyoratiga boraman. Xohlasang, seni ham olib boraman, undan yordam so'raysan." Ana shu davrdagi eng qudratli podshoh Forslarning podshohi Kisro edi. Undan keyin Qaysar turadi, Rumning podshohi. Sayf ibn Ziyazin rozi bo'ldi, Xiroda, Iroqda o'tirdi. Kisroni ziyorati vaqti kelgan paytda u ham Nu'man ibn Munzirga qo'shilib Forsga qarab bordi. Kisroni majlisiga kirishdi. Kisroning majlisida Kisroning ana shu majlislar bo'ladigan saroyda faqat Kisro o'tirardi, boshqa hamma tikka turardi. Kisroni ana shu majlisga to'plangan odamlardan to'sib turadigan bir pardasi bor. Pardaning orqasi katta bir arshi, taxti bor edi. Arshga kelib, taxtga kelib o'tirmagunicha parda ko'tarilmas edi. Hamda Kisroni boshiga kiyadigan oltindan bo'lgan 90 kilolik toji bor edi. Inson buni shunday kiyadigan bo'lsa bo'yni sinib ketadi. Nima qilar edi? Pardaning orqasida taxt bor. Taxtning ustiga shiftga oltin zanjirlar bilan osib qo'yilgandi bu toj. Parda ko'tarilmay turgan paytda Kisro kelardi, taxtga o'tirib, boshini ana shu toj ichiga kirgizib olardi. So'ngra parda ko'tarilganda, bunaqa katta toj, bunaqa bir bahaybat taxtning ustida Kisroni o'tirganini ko'rib, hamma unga sajda qilardi. Hatto uni ziyoratiga kelgan podshohlar ham sajda qilardi. Parda ko'tarildi, katta bir taxt ustida og'ir ulkan bir tojni kiygan holatda o'tirgan Kisroni ko'rdi, hamma sajda qildi. Hatto Nu'man ibn Munzir ham sajda qildi. Faqat ular bilan birga kelgan Sayf ibn Ziyazin sajda qilmadi. Faqat boshini shunday egib qo'ydi. Shunda g'ururga, kibrga to'lgan bu Kisro, "Menga sajda qilmagan ahmoq kim bo'ldi bu? Olib kelinglar meni oldimga."
Sayf ibn Ziyazni olib kelishdi. Nimaga menga sajda qilmading? U aytdiki, Shahanshoh podshohlarning podshohi degan. Shahanshoh meni o'ylatirgan g'amim sizga sajda qilishingizdan to'sib qo'ydi dedi. Nima g'aming bor? Shunda u Habashlar uni yerini bosib olganligi, ularni haydab chiqarishlikka yordam so'rab kelganligini unga aytdi. Kesro o'zini vazirlari bilan, maslahatchilari bilan maslahatlashdi. Vazirlar unga shunday maslahat berishdi. Habashlar bilan Forslarni qo'shinini to'g'rashtirib, biz yengib, Sayf ibn Ziyazinga Yamanning mulkini olib bersak, bizga nima foyda bor bundan? Biz qanday foydalanamiz? Arab yerlarda hech qanaqa bir xayriyatlar yo'q, sahro. Yordam berishimizga hojati yo'q deshti. Kisro unga yordam bermasligini aytdi. Lekin bu Sayf ibn Ziyazning podshohlarning sulolasidan, zurriyotidan bo'lganligi uchun uni bir hurmat borasida unga 10 ming kumushdanga berdi hamda bir yopinchiq to'n berdi. Sayf ibn Ziyazin bu hadiyalarni oldi. Saroyni tashqarisiga chiqirlar, kumushlarni odamlarga qarab otib chachib tarqatishni boshladi. Odamlar to'planib kumushlar yig'ib ketdi. 10 ming kumush. Kisroga bu narsa yetib kelganda bu yigitda bir ish borga o'xshaydi. Olib kelinglar meni oldim. Olib kelishdi. Kisro unga nimaga men seni hurmat izzat ikrom qilib bergan hadiyalarimni sochib o'ynading? Kisroni o'ziga yordam berishligini xohlab Sayf ibn Ziyazni aytdiki, Shahanshoh, men sizning oldingizga tog'lari oltin bilan kumush bo'lgan Yaman yeridan kelgan bo'lsam, u bergan ozgina kumushingizni nima qilaman men dedi. Ya'ni uni ta'maga kirgizib qo'ydi. Men shunday yerdan keldimki, bu oltin kumush bizga tog' bo'lib turadi. Tog'larimiz oltin bilan kumushlandi. Kisro uni vazirlari hayron bo'lishdi. Umrimizda bunaqa narsani eshitmaganmiz. Bunaqa xabar ham kelganmas. Lekin kumushlarni qo'qmasdan chachib yorganligidan rost shekilli eshitdi-da, yana o'ylanib qolishdi. Vazirlar Kisroga maslahat berib aytdiki, sen qatl qilishlikka hukm qilgan odamlar bor. Ya'ni sen o'ldirishingni xohlagan qamoqdagi odamlar bor, shularni to'pla, Sayf ibn Ziyazga qo'shib ber. Borib urushsin. Agar yengilsa, Yaman seniki bo'ladi. Agar yengilib mag'lub bo'lib o'lib ketsa, bu sen xohlagan narsa, ularni baribir o'ldirib olasan. Xullas, qamoqlardan o'g'ri, qaroqchi, umuman Kisroga qarshi bo'lgan odamlarni yig'ishtirib kelishuvdi, 800 ta odam bo'lib chiqdi. Ularga Muhriz ismli o'zining qo'mondonlaridan birini boshliq qilib Kisro tayinlab berdi. Ular 8 ta kemaga o'tirishdi. Furotni kesib, Halijul Arabga borib, Yamanga borib tushdi. Demak, 8 ta kemada 800 ta odam Forsdan Yamanga, Habashlarga qarshi jang qilgani keldi. Masruq ibn Abroha ana shu paytda Yamanni podshohi ularni kelayotganligidan xabar topdi, u ham tayyorligini ko'rdi. Sayf ibn Ziyazin Yamanga kelib tushganidan keyin o'zini tarafdorlari bo'lgan boshqa arablarni to'pladi, Fors bilan Habash qo'shinlari o'rtasida jang boshlandi. Jang qattiq bo'ldi. Forslarning qo'shinini Muhriz boshqardi, Habashlarning qo'shinini Masruq ibn Abroha boshqardi. Muhriz juda bir kuch-quvvatga to'lgan pahlavon odamlardan edi. Shunday rivoyatlarda keladiki, uni shunday bir kamoni bo'lgan, kamonining ipini ana shu yoyga bitta o'zi tortib bayla olardi. Shunaqa bir kuch-quvvatli kishi. Jang boshlanganda Muhriz Habashlarni podshohga kim tanidi deganda, Sayf ibn Ziyazin men dedi. Qani u dedi. U aytdiki, "O ana dedi, deboch kiygan. Peshonasiga qizil yoqut ilvogan. Fil o'tirgan kishini ko'ryapsanmi?" dedi. Muhriz ha dedi, ana shu podshohi dedi. Muhriz tek qo'ylar uni dedi. Fildan boshqa narsaga o'tirganda fildan tushganini menga xabar beringlar. Ozgina vaqt o'tdi, qayerda endi u dedi. Otga o'tirdi, fildan tushib. Yana ozgina vaqt o'tdi, endi nimani mindi dedi, endi hacherni mindi dedi. Hacher harakatda otdaqa tezmas. Kamonini oldi. Muhriz o'zini qo'shinining orqasidan turib, kamoni bilan shunday bir zarba qildiki, shunday o'q otdiki, o'q borib ana shu yoqutni ilib olgan joyiga peshonasiga sanchildi, orqasidan chiqib qoldi. Shunday qilib Masruq ibn Abroha o'ldirildi, Habashlar mag'lub bo'ldi. Yamanliklar endi ozod bo'lishdi o'rniga
Forslarga tobe bo'lishdi. To'g'ri, Habashdan ozod bo'ldi, lekin endi Forslar Yamanni egallashdi. Kisro bu g'alabadan xabar topib, Yamanga Murzuban ismli kishini amir qilib tayinladi. Keyin ana shu Murzubanning o'g'li Taybujon hokimlik qildi. So'ngra uni olib tashladida Bozon ismli kishini amir qilib tayinladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib kelgan paytlarida Yamanda mana shu Bozon hokim edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Madinai Munavvaraga hijrat qilganidan keyin mana Hudaybiya sulhini Quraysh bilan bitgandan keyin dunyo podshohlariga ularni islomga da'vat qilib maktublar yozdi. Dunyodagi katta-katta podshohlarga. Kisroga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam xati yuborganda xatini yirtib tashladi. Shunday g'azab qildiki, Qayadagi sahroy bo'lgan bir arab meni unga itoat qilishimni talab qiladi dedi. Uni islomga chaqirib, islomga tobe bo'lishga payg'ambarimiz da'vat qilgan. Yamanda shu paytda vali bo'lib turgan Bozonga Kisro shunday xat yozdi. Arablarning orasida bitta odam chiqib qopti payg'ambarman deb. Meni oldimga shuni jo'nat dedi. Endi Bozon Madinai Munavvaraga qo'shin jo'natmadi. Ikkita pahlavon odamni jo'natdi. Borib olib kelinglar. Ya'ni arablarni, umuman arab qabilalarini forslar to'g'atmasligi, mensimasligiga bir ishora edi. Qo'shin jo'natmayapti. Borib olib kelishasan dedi. Bu kishi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga Madinaga kelib, seni podshohlarning podshohi Kisroning oldiga olib borishimiz kerak. Yaxshilikcha taslim bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam u kishiga qarab turib, sizlar borib Bozonga aytinglar. Alloh Kisroni kecha tunda halok qildi dedi. Bu kishi ha bu Kisro qatl qilingan bo'lsa, Madoindan, ya'ni Forsdan xabar bir oyda yetib keladi. Senga bu xabarni kim yetkazdi dedi? Vahiy dedi. Shu seni javobingmi dedi? Shu javobim dedi. Ular Yamanga qaytib borib, Bozonga bo'lgan ishni aytishdi. Bozon aqlli odam edi. Bu so'zni sizlarga qaysi kuni aytdi? Falon kuni kutib turamiz dedi. Kutib turamiz. Haqiqatan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan gapni rost ekanligini tasdiqlab 14 kundan keyin Forsdan xabar keldi. Shunda Bozon bu narsani faqat payg'ambar bilishi mumkin dedi, kalima keltirib musulmon bo'ldi. Yamanning shu davrdagi hokimi Bozon mana shunday qilib islomga kirdi. Va ana shu Bozonning islomi tufayli Yamandagi hamma forslar musulmon bo'lishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam islomni qabul qilgan podshohlarning mulkidan olib tashlamas edi. Ana shu mulkida qoldiradi. Bozon o'lganidan keyin Yamanning taxtini Shihr, uni o'g'li Shihr egalladi, payg'ambarimiz uni ham qoldirdi joyida. Yana qaytaratamiz, islomni qabul qilganlarni payg'ambarimiz yildirmas edi. Bu hukm to Yamanda Asvadal Unsi men payg'ambarman deb da'vo qilib chiqib, Shihrni o'ldirmagunicha Yaman mulki ularning qo'lida turdi. Demak, Yamanni forslarga qo'liga o'tishligi, forslar qo'liga o'tishligi hamda islomga o'tishligi tarixi mana shunday bo'ladi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallamning hayotiga taalluqli keyingi qissaga o'tamiz. Bu Husay ibn Kilab qissasi. Husay ibn Kilab payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ajdodlaridan, bobolaridan bo'ladi. Huzo qabilasi Jurhum qabilasi bilan urushib Makkani egalladi. Avvalgi darslarimizda aytgan bo'ldik. Makkaliklarni ba'zilari tashlab chiqib ketishdi Makkani, ba'zilari qolishdi. Makkani boshlig'ligi Huzo qabilasida 500 yil turdi. 500 yil Huzo Makkaga hukmron bo'ldi. Ana shu davrda aytdik, Huzoning raisi Amr ibn Luhay arablar orasiga shirkni olib keldi. Ismoil alayhissalomning zurriyotlaridan Makkada odamlar yashayotgan bo'lsa ham, Huzo'ning qo'lida hukm qolganligidan ko'pchiligi norozi edi. Huso ibn Kilab dunyoga keldi. Mana shu davrgacha mana 500 yil Huzo hukmron bo'ldi. Huso ibn Kilab boy kishi edi. Alloh taolo unga kenglik bergan. Qavmining eng sharafli kishilaridan edi. Huso ibn Kilab ana shu davrda Makkaga hokimlik qilib turgan Huzoning sayyidi Hulaymning qiziga uylandi. Va bu bilan yana sharafiga sharaf, obro'yiga obro'y qo'shildi. Huzoning raisiga Husay ibn Kilab kuyov bo'ldi. Farzandlari ko'paydi, dunyosi bir keng bo'ldi. Bobolarining mulki bo'lgan Makka hokimligini o'ziga qaytarib olishni xohladi. Huzoning sayyidi Hulay vafot qilgandan keyin Husay ibn Kilab
o'zini Makka'ning raisi deb e'lon qildi. Lekin Xuzo'a osonlikcha raislikni berib qo'ymasdi. Husayn ibn Kilab o'zini ota tomonidan, ona tomonidan bo'lgan qarindoshlarini chaqirdi yordamga. Quraysh qabilasini chaqirdi yordamga. Hammasi kelib Husayn ibn Kilabni yonida turishdi. Xuzo'a bilan Quraysh o'rtasida urush boshlandi. O'rtada talashinayotgan narsa sharaf va Makka'ning hukmi. Urush qattiq bo'lib, bir-birini qirib yuborishga yaqin bo'lgan paytda ikkala qabiladan bir hakim bo'lgan odamlar o'rtaga tushib aytishdiki, bir-birimizni qirib yuborishdan foyda yo'q. Kelinglar, urushni to'xtataylik-da, oramizdan bir odamni hakam qilib tayinlaylik. Shu hukm chiqarib bersin, hamma uni hukmiga taslim bo'lsin. Ikkala qabila rozi bo'ldi. Ikki taraf ham arab hakimlaridan yoshi ulug' bir kishi Ya'mur ibn Amrni hakam bo'lishiga rozi bo'lishdi. Ikkala qabila to'plandi, Allohning nomiga qasamlar ichishdi, mug'allaz va'dalarni berishdi. Ya'mur ibn Amr nima desa, shu tatbiq bo'ladi. Ikkala taraf Ya'mur ibn Amrning oldida jamlandi, ikki tomon ham hujjatini keltirishni boshladi. Husayn kelib aytdi, Makka meni bobolarimning mulki. Makkada birinchi bo'lib yashagan meni bobom Ismoil. Ka'bani ham bobom qurgan. Zamzam ham Ismoilga berilgan. Xuzo qabilasi bosqinchi, to'g'ri 500 yil yashadi, lekin ular bosqinchi. Makka meniki dedi. Xuzo qabilasi esa hujjat dalil keltirishlikka biror bir narsani o'rtaga qo'yisha olmadi. Shunda Ya'mur ibn Amr hukm qildi. Hamma narsa Xuzo ibn Kelabniki dedi. Siqoya, rifada, hijaba, kisva, nadva hammasi Xuzoga hech narsa yo'q. Adolatli hukm bo'ldi. To'g'ri 500 yil hukmronlik qilishdi, lekin ular bosqinchi edi. Shunday qilib 500 yil o'tganidan keyin Husayn ibn Kilabni qo'liga, Qurayshning qo'liga Makkaning hukmronligi o'tdi. Husaynni sharafi yana ham ziyoda bo'ldi. Odamlarga keng qildi, ularga ehsonlar qildi, odamlarning qalbida muhabbatga sazovor bo'ldi. So'ngra Qurayshga Dorun Nadvani qurib berdi. Dorun Nadva bu bizning tilda aytganda parlament. Qurayshda qanaqa bir maslahatlashadigan katta ishlari bo'lsa, qanday bir chigal masalalar bo'lsa shu yerda yechilardi. Agar biror qabilaga urush e'lon qilmoqchi bo'lsa, shu yerda e'lon qilinardi. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hijratga chiqib ketishdan oldin u zotni o'ldirishlikka qilingan maslahat shu yerda bo'lgan. Badr g'azotiga chiqishning haqidagi maslahat ham Dorun Nadvada bo'lgan. Hamma sharaf Dorun Nadvada bo'ldi. Husayn ibn Kilab Qurayshning sayyidi ma'tik Makkaning yakka raisiga aylandi. Qaradi. Vafoti yaqinlashganda farzandlariga bir qator nazar soldi. Abdumannof, Abduddor, Abduluzzo. Bu farzandlarini hammasini Quraysh hurmat qilar edi, sharafli deb bilar edi. Faqat eng katta farzandi Abduddorni biroq hurmat qilmasdi. Sharafi yo'q edi. O'lib ketganidan keyin Husaynnikilar mana shu katta bolasi sharafsiz qolib ketadimi deb g'am qildida, u o'lim to'shagida yotar ekan, hamma farzandlarni yig'ib turib, menda nimaki bo'lsa, hammasi Abduddorga, boshqa farzandlarimga hech narsa yo'q dedi. Ka'baga qarash, hojilarga suv berishlik, nadva, Ka'baning hijobasi, siqoya hamma narsani Abduddorga berdi. Sharafi yuksalsin dedi. Boshqa farzandlar rozi bo'lishdi otasining hukmiga. Abduddor sharafli bo'ldi, hurmatli bo'ldi. Vafot qilganidan keyin Abduddor Husa ibn Kilabni boshqa nevaralari Abduddor urug'i bilan talashishdi. Husay hamma narsani Abduddorga berdi, hurmat yuksalishlik uchun. Hurmatlandi, sharafli bo'ldi. Endi bizga ham haqqimizni beringlar dedi. Talashdi, urushga yaqin bo'lgan paytda oxiri kelishdi. Qarang, odamlar yer talashib, boylik talashib, amal talashib urushsa, bular sharaf bo'lib urushyapti. Ya'ni Ka'batulloh xizmatini qilishlik, hojilarga xizmat qilishlik bu sharafni cho'qqisaydi ular uchun. Bizda hozirgi kunda sharaf nima? Nima bilan o'lchanadi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana 35 yoshga kirganlarida Ka'bani devorlari yiqilishga yaqin bo'ldi. Ka'bani Quraysh ta'mir qilmoqchi bo'ldi. Ana shu nechta urug' bo'lsa to'planib turib, aka-uka bo'lib kelishib, Ka'bani toshlarini, devorlarini yiqitishdi. So'ngra qaytadan urushdi. Urayotgan paytda
Hajar al-Asvadni o'rniga qo'yishni kerak bo'ldi. Shu ham sharaf. Ya'ni shu bilan faxrlanadi odamlar. Biz qo'yganmiz deyish kerak edi, faxr, sharaf. Bitta toshni o'rniga qo'yib qo'yishlikda kecha aka-uka bo'lib turgan qabilalar bir-birini go'shini yeyishga tayyor bo'ldi. Ya'ni ko'ring, bular nimaning orqasidan sharaf, nimaning orqasidan urushgan bular. Biz nimalarni qo'yib yuribmiz, ular nimalarni qo'ygan. Toki arablarning tabiatini bilib qo'yaylik. Nima uchun islom ularni qo'liga tushdi? Nima uchun islom bular ko'tarib chiqa oladi? Xullas, Husay ibn Kilabni zurriyoti bo'lishdi. Abdulldorga Ka'baning hijobasi, xizmati, bayroqdorlik, dorilmad va tegdi. Abdulmannofga siqoya va rifada tegdi va boshqalarga boshqa bir sharaf tegdi. U davrlarda hali Zamzam suvi aytganmiz, mana 500 yil Huzo'a qabilasi Makkani egallab turgan bo'lsa, Zamzamni Jurhum qabilasi ko'rib tashlagan edi. Hojilarni sug'orishlik Zamzam bilan bo'lgan emas o'sha vaqtda. 500 yil Zamzam yo'q bo'lgan Makkada. Tashqaridan olib kelishardi. Hojilarga xizmat qilishlikni sharafda biladi, suvni o'zingizlar bermasdan ba'zida shu bir musobaqa o'ynashib, hojilarga xizmat qilishlikni asal qo'shib berishardi suvga. Sut qo'shib berishardi, chunki bu narsani sharaf deb bilishardi. Dorun Nadva, mana aytdik, Qurayshning parlamenti deb aytdik. Buni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib kelganlaridan keyin mana Hakim ibn Hizom ismli kishi Dorun Nadvani sotib oldi. Uni sotib olish tarixi ham nihoyatda ajoyib. Sotib yuborish tarixi ham ajoyib. Dorun Nadva Banu Abduddor urug'ida bo'ldi xizmati. Ana shu Banu Abduddorlik kishi kalitlarni ushlab turadigan kishi Hakim ibn Hizom bilan aroq ichib o'tirardi. Aroq ichib mast bo'lib aql uchib turgan holatda Hakim ibn Hizom kalit egasi bo'lgan Abduddorlik kishiga menga Dorun Nadvani sotmaysan dedi. Sotaman dedi. Qancha? Bir mesh aroq qildi. Dorun Nadvani shu narsaga sotiladimi? Qurayshning sharafi bo'lgan shunday bir hovli bir mesh aroqqa sotiladi, lekin mast. Guvohlar keltirildi, hujjatlar tuzildi, va'dalar berildi. Xullas, Dorun Nadva Hakim ibn Hizomga bir mesh aroqqa o'tdi. Hakim ibn Hizom sotib olish uchun bir ajoyib bo'ldi. Sotish qanday bo'ldi? Hakim ibn Hizom islomni qabul qildi. To'rala xalifa davrida yashadi, uzoq umr ko'chirgan kishilardan bo'ldi. Muoviya ibn Abu Sufyon xalifa bo'lib turgan paytda 100 ming dinorga sotdi Dorun Nadvani. Shunda Muoviya Hakim ibn Hizomni ma'lumot qilib aytdiki, Qurayshning sharafini dedi. 100 ming dinorga sotdingmi dedi. Hakim, ya Amir al-Mu'minin dedi. O'zi bir mesh aroq qolganman dedi. Undan tashqari sharaf endi Qusay ibn Kilob qurgan uy bilan emas, taqvo bilan dedi. Sizni men guvoh qilib aytaman, odamlarni guvoh qilib aytamanki, mana shu 100 ming dinor Alloh yo'lida sadaqa dedi. Ya'ni shu paytgacha nimani sharaf, nimani faxr, obro' deb bilishgan bo'lsa, islom kelgandan keyin hammasi surildi. Sharaf faqat taqvoda dedi. Biz ham sharaf qo'yadigan odamlarmiz. Biz nimalarda sharaf deb yuribmiz? Jonini berishga tayyordi mana shu sharaf uchun. Islom kelganda hammasini surdi. Sharaf taqvoda deyishdi. Biz sharafni nimada istayapmiz? Kelinglar, biz sharaf haqida gaplashamiz zamonamizda. Bizdagi obro, sharaf nimalar bilan o'lchanadi? Boylik, uy, mashinasi, qanaqa amalda turishi, kimlar bilan yurishligi, qaysi to'dan odamligi, sharaf shu. Ko'proq ayollar nimani sharaf deb belgilab bersa, shuni sharaf deydigan bo'lib qolingan. Uyat bo'ladi dadasi, shuna qilmasak odamlar ichida uyat bo'lamiz. Sharafimiz nima bo'lib qoladi? Shavla ketsa ketsin, obro' ketmasin. Bitta to'yda o'tkazib, 6 oy qattan oyida o'tirib. Shu sharaf, o'sha ayollar belgilagan sharaf bo'ldi. Biz nima bo'lsa endi o'shnar bo'lsa, bizga nima deyishimiz mumkin-da? Mana ko'rib qo'yinglar, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tarbiyalagan odamlar qanaqa odamlar edi? Shunaqa yomon odamlarni islom tarbiyaladi. Bizni islom tarbiyalayaptimi? Taqvo bilan o'zimizni boshqalardan baland yoki pastda o'lchaymizmi? O'zimizga savol beraylik-da. O'tmishini bilmagan endi kelajagi bo'lmaydi. Mana islom ummatining o'tmishi.
İslomdan boshqa narsani sharaf degani xor bo'lgan ular. Umar ibn Xattob roziyallohu aytadi, azizlikni İslomdan boshqa narsa istaganimizda xor bo'lganmiz. İslom ushlaganimizda dunyo oyog'imiz tagida turdi deydi. Biz nimalarni sharaf deb, nimalarni obro' deb yuribmiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.